Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov tumanida To'r sotiq yer maydoniga ega 2 qavatli uy sotiladi. Uy 7 xonadan iborat, yozgi va qishki oshxona va tandirxonasi bor. Svet 2 liniya, ya'ni o'chmaydi, suv doimiy o'chmaydi, gaz ham doimiy keladi. Uyda kamera jihozlangan, kameralar o'rnatilgan, kuzatuv kamerasi. Uy jihozlari bilan birgalikda sotiladi. Manzil Denov tumani, Denov shahar markazida joylashgan Afrosiyob ko'chasi 42 uy. Mo'ljal Balxin sanatoriya yonidagi ko'cha. Narxi 60 ming dollar aytilyapti, ya'ni kelishtirib beriladi. Murojaat uchun telefon raqami 90lik kod bilan 267 79 02.